Havoning nisbiy namligini aniqlash. Buning uchun bizga asman psixrometri, uni ilish uchun shtativ, balandlikni o'lchab olish uchun metr tasmasi, desterlangan suv, shpritz yoki pipetka va bosimni o'lchab olish uchun barometr kerak bo'ladi. Ishning bajarilish tartibi quyidagicha. Dastlab desterlangan suv bilan psixrometrning xol termometrini namlab olamiz. Uning murvati buraladi. Va xonaning 3ta nuqtasida poldan 1.5 metr balandlikda quruq va xol termometrlar ko'rsatkichi aniqlab olinadi. Natijalar qayd qilib olinadi. Olingan natijalarni quyidagi formulaga joylab, xol va quruq termometrlarning o'rtacha ko'rsatkichi topiladi. Va quyidagi jadval asosida joylashtirib, u yerdan suv bug'larining maksimal tarangligi topiladi. Barometr yordamida bosim aniqlab olinadi. Olingan natijalarni formulaga asoslangan holda joylashtirib, absolyut namlik aniqlanadi. So'ngra nisbiy namlik aniqlanadi. U foizlarda ifodalanadi. Eslab qoling, nisbiy namlik normada 40-60% ga teng.